Bir odam men Allohga ishonaman dedi. Alloh subhanahu va taolo u odamga turli vazifalarni, turli mas'uliyatlarni yukladi. Bu mas'uliyatlar ichida vaqtingizni talab qilgan mas'uliyatlar bor, sizning zehningizni talab qilgan mas'uliyatlar bor, sizning ruhingizni chiniqtirgan mas'uliyatlar bor. Shundaqla sizdan islom demak, burush demak, islom demak da'vo demak. Bir odam musulmon bo'lib qo'yiblam, yana shu dunyolik uchunlam yashab ketsa, u odam islomni to'liq tushunmagan bo'ladi. Bo'libmi bizga o'xshash zulm ostida qolgan bir millat asla va asla qilgan ishlarga ko'payib qolmaslik kerak. Toki biz zulmdan qutulmoqchilik, toki jaholatdan qutulmoqchilik. Qur'onga ishondik dedik, ammo Qur'ondagi hukmlarni bilib qo'yib, islomning ta'limotini bilib qo'yib, unga amal qilmadikmi? Hayotimiz uning aksiga yashadikmi? Bunda bo'ldi ekan, Qur'on bizniki Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ama ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu qarindoshlar. Biz Allohning rahmeti ve fazlilan İmam Navaviyningki 40 hadisidan 23. hadisini o'qiymiz. Bizning bugun o'qiydigan hadisimiz nima haqida desanglar, biz bo'lib Uyg'ur musulmonlar sal qarayotgan bir masala haqida to'xtaladi, bir qismi. Handa bo'lsa biz hadisni o'qiylar, undan keyin sharhlab ma'ayla. Bismillahirrohmanirrohim. An Abi Malik al-Haris ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem Abi Malik al-Harisi ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu naql qilindi, u mundaq dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq dedi: "At-tuhuru shatrul iman." Pokizlik imanning yerimi. Valhamdulillahi tamla'ul mizan. Allohga hamd aytish mizonni to'ldiradi. Va subhanallahi valhamdulillahi tamla'an aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Subhanallah valhamdulillah deyish, ya'ni Allohni pok deb tunish va Allohga hamd aytish osmon zaminning o'ttirisini to'ldiradi. Va salatu nurun, namoz nurudur. Va sadaqatu burhan, sadiqa delildir. Va sabru diyaun, savr yo'ruqliqdir. Val Qur'anu hujjatun lak aw alayk. Qur'on sana hujjat yoki sening zininga hujjat. Kullun nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Kishilarning hammasi attagani tong atqizadi. Ba'zisi o'zining nafsini sotadi, uni azod qiladi va ba'zi kishilar bo'lsa uni halok qiladi. Bu hadisni endi biz tushunishga muhtoj. Chunki hadisni ayt ixcham buni sharhlamasak ba'zi masalalar oydinlashmaydi. Old bilan biz tunji jumlasi qaraydigan bo'lsak, hadisning tunji jumlasi at-tuhuru shatrul iman. Pokizlik imonning yerimi deydi. Pokizlik bizning dinimizda ikki xil bo'ladi. Birisi ma'naviy pokizlik, yana birisi moddiy pokizlik. Ma'naviy pokizlik bo'lsa, qalbimizdagi riyodan, hasaddan, shirkdan, nifoqdan, o'ch adovatdan va barliq qalb kasalliklardan pokiz bo'lishini ko'rsatadi. Ikkinchisi bo'lsa moddiy pokizlik. Moddiy pokizlik bo'lsa, o'zimizdagi badanning pokiz bo'lishi, kiyim-kechkining pokiz bo'lishi, uyning pokiz bo'lishi, bolalarning pokiz kiyinishi va shundaqla buni cho'ngaysak, o'z yashayotgan shaharga o'xshash butun yerlarningki pokiz bo'lishini ko'rsatadi. Mana shu ikki turdagi pokizlik imonning yerimi. Bir odam butun yaxshilarni qilib, u odamda pokizlik bo'lmaydi ekan. Ma'naviy jihatda va yoki moddiy jihatda pokizlik bo'lmaydi ekan, u odamning iymoni 50% deganlik bo'ladi. Nima uchun bilamsizlar? Chunki ma'naviy pokizlik bo'lsin va yoki moddiy pokizlik bo'lsin, u ko'pincha amallarniki qabul qilinish sharti. Masalan, aytsak, zakat bir ibodat shundaqo. Ma'naviy pokizlik bo'lgan qilibdiki, u riyodan iborat. Şöhrettin ibaret bu meynat pakiz bo'lmasa, ya'ni qalbida riyo bo'lib turib zakat bersa, u odamning zakati qabul qilinmaydi. U odamning qalbi riyodan pakiz bo'lib turib, ondan keyin zakat bersa, ondan keyin u odamning zakati qabul qilinadi. Demak, shartmi ekan? Shart. Namoz desak o'xshash. Namoz qilib insonning shirkdan pakiz bo'lmaydi ekan, namozi qabul qilinmaydi. Haj deymiz, ibodat, ammo qalbimiz ma'naviy pakiz qolgan, nam shuhrat, nam ataq degan bu shundaq kirlardan pakiz bo'lmasa, u odamning hajji qabul bo'lmaydi. Moddiy pokizlik shuningga o'xshash. Masalan, namoz deymiz. Biz kiyimimiz meynat namoz o'qisak, ya'ni kiyimimizni bir nijosat bahilda namoz o'qisak, namozimiz qabul bo'lamdi? Qabul bo'lmaydi. Undan boshqa nurg'ulg'an amallar qaraydigan bo'lsak, u amallarning shartida shu kiyimimizning pokizligi, badanimizning pokizligi, shu ibodat qiladigan o'rnimizningki pokiz bo'lishi shart qilinadi. Bundan biz ko'ralayimizki, pokizlik meyli ma'naviy olsun, meyli moddiy olsun, dinimizdagi ko'p sonliq amallarning qabul qilinish sharti. Bu yüzden pokizlik imonning yerimi degan gap, pokizlik bo'lmagan odamning qilgan amalning yerimi ko'p hollarda qabul qilinmaydi. Moddiy pokizlik va ma'naviy pokizlik mana shundaq intayin muhim. Hargizmi pokizlik bir musulmon uchun, hargizmi bir yurtga xos va yoki bir millat xos ish emas. Ko'pincha kishilar deb qo'yadi, "Oy, turklar pokiz ekan, falon yurtlik pokiz ekan" deb. Musulmon pokiz bo'lish kerak. Biz Uyg'ur musulmonlariga eng cho'ng kamchilik mana shu. Pokizlikka ahamiyat bermaslik. Ko'p sonliq kishilar qalbiy jihatga ma'naviy pokizlikka ahamiyat bersa, ammo moddiy pokizlikka ahamiyat bermaydi. Uning bir ibodat ekanligini unutib qoladi. Vaholanki moddiy pokizlik, ya'ni badanimizning pokiz bo'lishi, boshqalardan ko'rishgan vaqtda xushroq bo'lishimizdan tortib, uyimizning pokiz bo'lishi,
Ballarımızın pakiz buluşu o bir ibadet, o bir imanımızdan, dinimizden yerimi. Şunun için bundan asla ve asla sal qalmasligimiz kerak. Köp holat qaydigan bolsak, Uyg'ur ultuğa yerde nurg'ulan şikayet buludu. Amaliyotda biz boshqalarni shikoyat qilish, o'zimizni tekshirishimiz kerak. Bir musulmon boshqa yerga borsa, iymoni bilan, axloqi bilan ta'sirlantirganga o'xshash pokizlik bilan ta'sirlantirish kerak. Chunki payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom nima dedi? At-tuhuru shatrul iman. Pokizlik iymonning yermi dedi. Shuning uchun bu masalaga har birimiz alohida ahamiyat berishimiz kerak. Hargiz bu pokizlik, bu salbiy ish, va hadidni oshirayotgan, va zig'irlaydigan, ya'ni boshqalar ayiblaydigan masalan, "Voy, nima chiqib ketsiz" deb bunda ayiblaydigan ish emas. Pokizlik o bir ibodat. Qancha zig'irlasak, qancha unga ahamiyat bersak, biz shuncha savobga erishimiz. Ikkinchisi, "Valhamdulillahi tamlaul mizan" deydi payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom. Allohga hamd aytish tarozini to'ldiradi. Bilganimizda qiyomat kuni tarozida qo'yiladi, butun amallar uningda tarozilanadi. Endi bugungi kunimizda biz ko'rgandek tarozimi uni biz bilmaymiz. Qanday tarozilanadi uni biz bilmaymiz. Chunki amallar ma'naviy. Biz bildigan ishlar hissiy, ya'ni moddiy ishlarni bilamiz. Ammo u dunyodagi ishlar qanday bo'ldi bilmaymiz. Ammo Qur'on Karimda kelgan oyatlar qaragan vaqtimizda qiyomat kuni tarozi qo'yiladi. U tarozida insonning amallari tarozilanadi. İnsanning amallari ichidan qaysi ig'ir keladi? Güzel axloq va shundaqlar nurg'ulg'an amallar bor. Endi tarozini to'ldiradigan amal shuki, valhamdulillah. Allohga hamd aytish. Allohga hamd aytish qanday bo'ladi? Biz buni zikr darsimiz so'zliq. Allohga hamd aytish alhamdulillah deb qo'yiblam ig'izda, qalb uningdan bexud, sharkat uningdan bexud bo'lishidan u alhamdulillah degan bo'lmaydi. Alhamdulillah degan vaqtimizda ig'izimizda alhamdulillah, ya'ni Allohga hamdlar bo'lsin degan bo'lsa, qalbimiz Allohdan rozi bo'lgan bo'lishi kerak. Mayli qanday bir musibatga uchramayli, beshimizga qanday bir ziyon kelsin, qanday bir qiyinchilik uchramayli, alhamdulillah. Sen eng yaxshini bilsan ey Alloh, sen eng yaxshini menga tanlab bersan deb Alloh qarta bir roziman bo'lishni ko'rsatdi va shundaqla amaliyatimiz orqali Allohga hamd aytishni ko'rsatdi. Masalan, Allohga hamd aytish deganlik, Alloh taolo bizga bir ne'mat bergan bo'lsa, bir ortiqchilik bergan bo'lsa, shu ortiqchiligimizni biz Alloh yo'lida ishlatgan bo'lsak, biz hamdini mukammal aytgan bo'lamiz. Ya'ni qiyomat kuni tarazini to'shqizadigan hamd aytish, ig'zimizda alhamdulillah deyish, qalbimizda Allohdan rozi bo'lish, Alloh bergan ne'matlarni Alloh yo'lida ishlatish orqali Allohga shukr etishni ko'rsatdi. Mana bu shunday qilgan vaqtimizda bu hamdimiz qiyomat kuni tarazimizni to'ldiradi. Shunga Alloh taolo Qur'on Karimda Davud alayhisalom dedi: "İ'malu ala Davud shukra." Amal qilib Allohga shukr etinglar dedi. Amalsiz shukri u mukammal shukr emas, haqiqiy shukr emas, haqiqiy hamd emas. Va subhanallohi valhamdulillahi tamla'an aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Allohni pok deb bilish, ya'ni subhanalloh deyish va Allohga hamd aytish osmon zaminning o'rtasini to'ldiradi dedi. Ya'ni ana shunda buyuk savobga erishtiradi dedi. Subhanalloh deyish degan nima gap? Ig'zimizda Alloh pokdir deyish, ya'ni subhanalloh deyish. Qalbimizda Allohni barcha nuqsonlardan pok sanash. Va shundaqla biz tushunmayotgan ishlarning orqasini Alloh pokdir, ya'ni Alloh taolo kishilarga zulm qilishdan pokdir. Alloh taolo bundaq hikmatsiz ishni qilishdan pokdir deb Allohni har xil yomon o'ylardan, yomon xiyollardan yiroq deb bilish mana shu subhanallohning haqiqiy ma'nosi. Amaliyatimizda subhanalloh deyishcho, Alloh subhanahu va taolo bizni qanday bir ishga taqdir qilmasin, uning qarta savr qilish va shundaqla Alloh subhanahu va taolo pok deb Allah subhanahu wa ta'aladan shikoyat qilmaslik va shundaqla yaxshi gumon qilish, roziman bo'lishni ko'rsatdi. Alloh pok. Alloh taolo bizni bu holatga tashlab qo'yishdan pok. Alloh taolo o'ziga sajda qilgan bandalarni yordamsiz tashlab qo'yishdan pok. Chunki o'ziga yalingan, o'ziga sajda qilgan kishilarni tashlab qo'yish Allohga aslo va aslo yarashmaydi. Ammo Alloh subhanahu va taolo o'zi bildigan hikmatlar uchun, bizni imtihon qilish uchun, bizni ma'lum martabalarga erishtirish uchun va shundaqla o'zi bildigan, biz bilmaydigan nurg'ulg'an hikmatlar uchun bu ahvolni davomlashtirgan bo'lishi mumkin. Lekin Alloh subhanahu va taolo bandalarini tashlab etishdan pok degan mush e'tiqodda turish subhanallohning eng yuqori pallasi bo'ladi. Biz mana bu shaklda subhanalloh degan vaqtimizda ondan keyin bu degan subhanallohimiz osmon va zaminning o'ttirisini to'ldiradi. Amaliyotda qaraydigan bo'lsak, mayli alhamdulillah bo'lsin, mayli subhanalloh bo'lsin, haqiqiy ma'nosini aytilgan vaqtimizda, ya'ni qalbimizdan uni his qilib, rozi bo'lib aytilgan vaqtda bu nurg'ulg'an ruhiy kasalliklarning davosi bo'ladi bu. Zikr degan. Çünkü Allah pok. Allah Taala bizni yordamsiz tashlab qo'yishdan pok. Allah Taala men qiyinchilik tushib qolsam, menga yordam qilmaslikdan pok. Men kasal bo'lib qolsam, menga shifolik bermaslikdan pok. Alhamdulillah. Allohga hamdlar bo'lsin. Allah Taala menga shuncha ne'matlarni beribdi deb Allohdan rozi bo'lish bu insonni isyondan, ruhiy kasaldan, tushkunlikdan va shunga o'xshagan nurg'ulg'an ma'naviy ruhiy kasalliklardan bizni pokizlaydi va shundaqla davolaydi. Shuning uchun zikr bir musulmon uchun intayin muhim va shundaqla qiyomat kunisimu hadis edilgandek tarozimizni to'ldiradi, osmon zaminning o'tirisini to'ldirgudek bizni savob qilishtiradi. Vas-salatu nurun. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom namoz nurdir deydi. Namoz bir insonning qalbida nurni paydo qiladi. Qanday nurni paydo qiladi? Bir odam namozni ta'dil arkan bilan, sagaklik bilan o'qisa, u odamda Allohdan qo'rqadigan, to'g'ri ishga bo'lgan moyilligi, xato ishdan qochishdan iborat, uning yo'lni ko'rsatadigan, yo'lni yuritib beradigan bir nurni paydo qiladi.
Şuna Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de inne salate tenha anil fahşai vel munkar. Hakikaten namaz yaman işlerden ve fahişlerden tusudu deydi. Çünkü namaz insanın kalbiga ana şunda to'g'ri xatoni insonga bildiradigan, ya'ni to'g'ri ishga undaydigan, xato ishdan yondiradigan bir xil nurini, yo'l ko'rsatkichini paydo qiladi. Va shundaqla namaz insonning yuziga nur ato qiladi. Masalan, tahoratni nihoyat o'lchamlik elib namoz o'qigan kishilarning yuzida bir xil pokiroqlik nuri bo'ladi. Va shundaqla namaz qabrida, zulmatli kechida u bizga nur bo'ladi. Şunun için Ebu Derda radıyallahu anhu qabrning zulmati uchun kechida namoz o'qinglar degan. Ya'ni qabrda u zulmatda, yo'qlikda turishinglar uchun kechida namoz o'qinglar, u namozinglar sizlarga nur bo'ladi degan. Va shundaqla namoz qiyomat kunisi nur bo'ladi. Qiyomat kunisi kishilarning hammasi zulmatda qoladi. Ana shu vaqtda insonning amali nur bo'ladi. Namoz eng cho'ng nur bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom bu haqda man hafaza alayha kanat lahu nuran va burhanan va najatan yawmal qiyamah. Qanday bir odam namozga ahamiyat bersa, uni himoya qilsa, namoz uning uchun qiyomat kunisi nur bo'ladi degan. Shuning uchun namozga asla va asla sal qaramasligimiz kerak. Bir odam tövbe qilay deydi ekan, tövbesini nereden başlash kerak? Namozdan boshlash kerak. Nurg'un gunohlarga petib ketgan bo'lsangizmi, men gunohlarning hammasining qo'l uzib bo'lib, ondan keyin tövbe qilaman deb o'ylasangiz, ko'p hollarda tövbe qilolmasligingiz mumkin. Oldi bilan men bir namoz boshlay, Alloh bilan uchrashay, Alloh bilan bir munojat qilishay deb tahorat elib, namozni boshlasangiz, ondan keyin gunohlardan tadrijiy holda qo'l uzalaysiz. Ondan keyin payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom as-sadaqatu burhanun. Sadiqa dalildir deydi. Yani Allah yolda chiqim qilish, pul xarjlash delil. Nimaga delil? O odamning iymoniga delil. Bir odam men Allohga ishonaman dedi. Alloh subhanahu va taolo o odamga turli vazifalarni, turli mas'uliyatlarni yukladi. Bu mas'uliyatlar ichida vaqtingizni talab qilgan mas'uliyatlar bor, sizning zehningizni talab qilgan mas'uliyatlar bor, sizning ruhingizni chiniqtirgan mas'uliyatlar bor. Shundaqla sizdan hiqsat talab qilgan mas'uliyatlar bor. Zakatga o'xshash, sadiqaga o'xshash. Mana hamma ishlarni qilib, ya'ni pul ketmaydigan ishlarni qildingiz, namoz o'qidingiz, ammo zakat beradigan, sadiq qiladigan, Alloh yo'lida pul xarjlaydigan, musulmonlarni jahiliyatdan qutuldirish uchun ma'rif yo'lda pul xarjlash olsun va yoki zulmdan qutuldirish uchun pul xarjlash olsun, Alloh yo'lida pul xarjlash kelgan vaqtda keyniga chekinsak, bu bizning iymonimizningki yolg'onligini bildiradi. Çünkü Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam es-sadaqatu burhan deydi. Sadiqa delil. Yani imanınızın rast ekanligiga delil doğru deydi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de "Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sizlar yaxshi ko'rgan narsalarni Alloh yo'lida xarjlamaguvchilik, shu bir uch qalbimizda bo'lgan pulni Alloh yo'lida xarjlamaguvchilik, sizlar jannatga kirolmaysizlar. Shuning uchun bu masala qarta bugun kunimizda mushu diniy xizmat desa, u ma'lum kishilarningki 5 qilam yuklanib qilg'ili hozir. U xuddi shu odamlarning ishideklam. Ammo pul topqanlar olsa o'zining ishi bilan aldirash, yana birisi o'zining ishi bilan aldirash, bu holatda asla ve asla bir musulmonlik burchi ado qilingan bo'lmaydi. Chunki islom xizmati, musulmonlarning taraqqiyoti, musulmonlarni jaholatdan qutuldirish va yoki musulmonlarni zulmdan qutuldirish bu har bir musulmonga farz, bosh tortib bo'lmaydigan burch. Bir odamning kuchi zihn orqali yetgan bo'lsa, zihn orqali u harakatga, u musulmonlarni jaholatdan va yoki zulmdan qutuldirish uchun kuch chiqarish kerak. Bir odamning kuchi iqtisodiy jihatdan yetgan bo'lsa, iqtisodiy jihatdan kuch chiqarish kerak. Agar bir odamning iqtisodiy jihati kuchi bo'lib, millatini jaholatdan qutuldirish uchun va yoki zulmdan qutuldirish uchun harakat qilmay, yolg'iz namoz o'qib, oddiy ishlarni o'tib ketadigan u odam jannat kiraman deb asla xam xiyol qilmasin. Chunki payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom buni hadislarda nurg'unlagan qatim ta'kidladi. Fabima tadkhulul janna. Sen jihadsiz Alloh yo'lida chiqim qilmay turib qandoqmi jannat kirasan dedi. Nima uchun? Chunki har bir odamning mas'uliyati o'xshamaydi. Ba'zi odamlarga iqtisodiy jihatdan mas'uliyat yuklangan bo'lsa, ba'zi odamlarga bayatni degandek jihad qilish mas'uliyati yuklangan bo'ladi. Ba'zi odamlarga o'qitish mas'uliyati yuklangan bo'ladi. Bu yerdagi masala har bir odam o'ziga bir qarab, men qandoq ishni qila olayman? Mening bu musulmonlarni hozirgidek bir zulmdan qutuldirish va yoki jaholatdan qutuldirish uchun nima ishni qila olayman deb bosh qotirishi bu bir musulmonlikningki burchi bosh tortib bo'lmaydigan bir majburiyati. Shunga bir musulmonlik desa, namoz o'qish va yoki zakat berishlar deb tushunib olsak, kamtik tushunib olgan bo'lamiz. Biz ilgari darslarda deb o'tdik. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom vafot topgan vaqtda qancha sahobasi bor Rasulullohninki? 120 ming sahobasi bor. Madinada qancha sahobaning qabrisi bor? 10 ming atrofida. Qani 110 ming va yoki 110 ming desak, masalan, hajatul vatoat kishilarni. Qani 100 ming nakatdi, hammasi ustiga bir majburiyatni oldi. Shu majburiyatni ado qilish uchun taraflarga tarqadi. O'zining uyini tashladi. Bir davoni ustiga oldi. Islom demak burush demak, islom demak davo demak. Bir odam musulmon bo'lib qo'yaplam, yana shu dunyolik uchunlam yashab ketsa, u odam islomni to'liq tushunmagan bo'ladi. Bo'libmi bizga o'xshash zulm ostida qolgan bir millat asla va asla qilgan ishlarga ko'payinib qolmaslik kerak. Toki biz zulmdan qutulmoqchilik, toki jaholatdan qutulmoqchilik. Ba'zimiz pul topgan bo'lishimiz mumkin, ba'zimiz bola o'qitgan bo'lishimiz mumkin, ammo asla va asla qanoat qilib qilish qilmaydi. Toki xalqimiz ana shu zulm va jaholatdan qutulg'uchilik. Masalan, atrofimizda ko'ryapmiz, nurg'un millat uchun xizmat qiladigan ishlar to'xtab qolyotdi. Ba'zi kitobxonlar taqalyotdi. Ba'zi millat uchun xizmat qilayotgan jamiyatlar asta-asta taqalyotdi. Bu nimadan darak beradi bilamsizlar? Ma'lum taraf o'zining ustiga tushgan mas'uliyat ado qilmaganlikdan ana shundaq millatga xizmat qiladigan urug'lar kemib ketyapti. Pul topganlar o'zining shu bir kishilik oilasidan ko'payib meni vergan, ammo millat uchun xizmat qiladiganlar bo'lsa, qilgan ishlar o'zining beshiga qolib qolgan. Keyin
ularni amansiz qilgan ishni yig'ishtirishga majbur bo'lib qolgan bir ahvol. Shuning uchun musulmonlik bugungi kunimizda Uyg'ur musulmonlarga xizmat qilish bilan bo'ladi. Chuqur namoz o'qiymiz, zakat beramiz, ammo Uyg'ur millatiga xizmat qilmay turib, musulmonligimiz komil bo'lmaydi. Mana aniq bilishimiz kerak. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamninki sadiqa dalildir degani, Uyg'ur musulmon xalqi o'zining xalqini zulmdan va yoki jaholatdan qutqizish uchun va yoki shuni qutqizish uchun tirishayotgan bir harakat uchun o'zining iqtisodidan chiqim qilmay turib, u odamning iymoni rost bo'lmaydi. Chiqim qilganligi u odamning iymonininki rostligining bir dalili degan bo'ladi. Onun keyingi mazmun bo'lsa, savr yo'riqlikdir deydi Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom. Qanday vaqtda savr qilamiz? Beshimizga bir qiyinchilik kelgan vaqtimizda, yo'limiz etilgan vaqtida, nima ish qilishimizni bilmay qolgan vaqtimizda savrdan iborat, chidamchanlikdan iborat bu buyuk ibodat esimizga olamizda oldimiz yuriydi. Ya'ni savr qiyinchiliklarda mash'alning rolini o'ynaydi. Qanday savr qilamiz? Savr qilay deb savr qilganlamdi. Allah Taala Qur'on Karimda qanday savr qilishni bizga o'tib qo'ydi. Nima dedi? Wasbir va ma sabruka illa billah. Savr qilgin, sening savring faqat Allohning yordami bilan bo'ladi deydi. Unda bo'lsa, beshimizga bir qiyinchilik keldi, yo'limiz etildi, savrga muhtoj. Tunjilab qilganimiz nima ekan? Allohga duo qilish. Ey Alloh, sen menga savr bermasang, men savr qilolmayman. Menga savr bergin deb Allohdan tilash bilan birga savr qilishga iroda bog'lash. Va undan boshqa amal ibodatlar bilan, namozlar bilan ro'zalar bilan savr qiladi. Ana shundaq namozga, ro'zalarga ahamiyat bergan vaqtimizda qiyinchilikda ma'nitimiz kuchli bo'ladi. Savrning muhim asoslaridan birini tiklagan bo'lamiz. Bir musulmonga nisbatan savr intayin muhim. Savr bo'lmaydigan bir odam iymonini saqlayolmaydi. Chunki bu hayot nihoyat uzun. Beshimizga nurg'un qiyinchiliklar kelishi mumkin. Hayot bir xil o'tmaydi. Ba'zi boy, ba'zi namrat, ba'zi xushal, ba'zi musibat ichida yashashimiz mumkin. Ana shu vaqtda bu ishlarning mohiyatini tushunib, savr qilgan vaqtimizda inna lillahi men Allohningki, melim Allohningki, bergan Alloh oldi deb savr qilgan vaqtimizda uningki imanimizni muhofazat qila olamiz. Unda bo'lmaydi ekan, asla va asla imanimizni muhofazat qila olmaymiz. Shuning uchun Hazrat Ali radhiyallohu anhu degan, savr bir imonga nisbatan, badanga nisbatan boshqanda muhim bo'lsa, shunda muhim deydi. Boshsiz tanni tasavvur qilib bo'lamdi? Bo'lmaydi. Shuning o'xshash savrsiz iyonnimi tasavvur qila olmaydi. Shundaqla savr bo'lmaydigan bir odam dunyoviy ishlardimi hech qanday bir natijaga erisholmaydi. Men o'qiyman deydi, o'qishning jafosi bor. U jafosi kelgan vaqtda savr qilolmasa, chidamchan bo'lolmasa, u odam o'qishni yaltiydi-da, natija chiqarmaydi. Tijorat va undan boshqa har qanday ish bo'lsin, uning o'zguchilik jafosi bor. Ana shundaq jafosi kelgan vaqtda, chidamchan bo'lgan vaqtida, savrchan bo'lgan vaqtida, uningda utuq qazanadi. Oxirat ishlari shunga o'xshash. Amal ibodat ishlari shunga o'xshash. Amal ibodatimiz savrchan bo'lmaydi ekanmiz, oxirigacha izchil qilolmaymiz. Savr diyaun, u yo'riqliq u. Bizning oldimizni yuritadi. Dunyo va oxiratlik oldimizni yuritadi. Undan boshqa biz ilgirki darslarda so'zlab o'tdik. Savr 3 xil bo'ladi. Birinchisi qaysi? Kelgan musibatlarga savr qilish. Ikkinchisi nafsini gunohdan to'sishga savr qilish. Nafsimiz bir gunohga bizni undab turdi, gunohdan yenishda savr qilish. Uchinchisi qaysi? Ibodatlarda savr qilish. Masalan, bir odam o'qishni ibodatni qilyotdi, savr qilish. Yana birisi jihad qilyotdi deyli, savr qilish. Ya'ni savr mana shu 3 xil bo'ladi. Ibodatlarda savr qilish, nafsiga qarshi gunohlarni yenishda savr qilish va shundaqla musibatlarda savr qilish. 12 Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom hadisining davomida Qur'on hujjatun lak aw alayk. Qur'on sening ya paydanga hujjat bo'ladi, ya ziyningga hujjat bo'ladi deydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'on Karimni nima uchun tushirdi? Bizning hayot dasturimiz qilib, uningga amal qilish uchun tushirdi. Uni faqat tilovat qilib qo'yish uchun emas, takchida qo'yib qo'yish uchun emas, uni elib o'qib amal qilish uchun tushirdi. Endi biz o'qidik, uningga to'g'ri xatoni bildik, mayli o'zimiz o'qib bildik, mayli da'vat orqali bildik, mayli Uyg'urcha kitoblarni o'qib bildik. Ya'ni Qur'onning hukmini bildik, endi uningga amal qilsak, qiyomat kuni Qur'on bizga shafoatchi bo'ladi. Unda bo'lmaydi ekan, Qur'onga ishondik dedik, ammo Qur'ondagi hukmlarni bilib qo'yib, islomning ta'limotini bilib qo'yib unga amal qilmadikmi? Hayotimiz uning aksiga yashadikmi? Unda bo'ldi ekan, Qur'on bizniki ziynimizga hujjat bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom undaq deydi, qiyomat kuni Qur'on odam shakliga kirgiziladi, ondan keyin uni yuklagan, lekin amriga xiloflik qilgan kishi ilib kelinadi. Ya'ni Qur'onni bilgan, ammo Qur'on bo'yicha yashamagan kishi ilib kelinadi. Qur'on uning davogiri bo'lib mundaq deydi. Ey Robbim, u meni bildi. Lekin u nayt yomon bir bilguchi bo'ldi. Mening cheklamalarimdan eshib ketdi. Mening cheklamalarimga parvo qilmadi. Farzlarimni buzdi. Gunoh ishildi va itoatimni tashladi deydi. Qur'on u odamga dalil keltirib doim ayblayveradi. Ey Robbim unda qildi, bunda qildi. Mana shundaq davogiri bo'lib ayblayveradi, toki Qur'onga bu odam seningdir deyiladi. Qur'on, ya'ni odam shaklida kelgan Qur'on u odamning qo'lidan tutib do'zaxga tashning ustiga tikchi tashlaydi deydi. Ondan keyin Qur'onni bilgan yana bir odam keltiriladi. Qur'on uning yaqlig'uvchisi bo'ladi, aqlig'uvchisi bo'ladi. Qur'on u odam qarta, ey Robbim, bu odam Qur'onni bildi. U nayt yaxshi bir bilguchi bo'ldi. U mening cheklamalarimni saqladi, cheklamalarimga yiqinlashmadi, farzlarimga amal qildi, gunohlarimdan yiroq turdi va itoatimga ergashdi. Qur'on u odamni aqlaverdi, toki Qur'onga u odam seningdir deyiladi. Shuning bilan Qur'on u odamning qo'lidan tutib, uningga yipak kiyim kiydiradi, uningga podshohlik tojini kiydiradi va uningga jannat sharoflaridan ichkizadi deydi. Demak, Qur'on
hammamizga bir hujjat, isbot. Ondan keyin hadisning davomida hamma inson tong atqizadi. Bizga o'xshash. Atdigan tong atqizdik hammamiz. Ulardan ba'zisi o'z jinini sotib oladi va azod qiladi deydi. Ba'zisi uni halok qiladi. Demak, atdigan tong atqizdi ekanmiz, inson ikki turlik bo'ldi ekan. Birisi o'zining jinini sotib olib azod qildi ekan, yana birisi halok qildi ekan. Bu degan gap, ya'ni insonlar tong atqizgandan keyin bir turlikka atdiganda qo'pib, Alloh subhanahu va taolo uning buyurgandek yashash uchun harakat qiladi. Ustiga yuklangan majburiyan ado qilishni nishon qilib, tijorat qiladi, o'qiydi. Mana bu odam o'zining nafsini sotib olgan va uni azod qilgan odam bo'ladi. Ya'ni dunyodagi mavjud bo'lish, yaratilish g'oyasini unutmagan va shu bo'yicha harakat qilgan odam. Ikkinchi turli kishilar bo'lsa, atdiganda o'rnidan turadi, nafsi uchun yashaydi. Ko'ngli nima ta'si shuni qiladi. Alloh nim dedi? Men mohiyatda nima uchun keldim? O'lib ketadigan men nega bordiman? Bu haqida o'ylashmaydi. Amaliyotda qarab qoladigan bo'lsak, shunday insonlar bor. Hech oxirat g'ami yo'q. Hech men bu dunyoda nima ishim bor deydigan savolni o'zini so'rab qo'ymaydi. Faqat o'zining ko'nglini xush qilishni ham o'ylaydi. Shunday insonlarni qashqa borsak, odam o'zini behuda bir ishlar urayotgandek ma'qul tuyg'umi kelib qoladi. Chunki o insonlar nayti beg'am. O'lim g'ami yo'q. Oxirat g'ami yo'q. Allohninki hisob so'rashdan iborat bu g'am yo'q. Bu shunday yashaydigan insonlar bor. Har gün ularni to'g'ri yo'lda mang'uchi deb o'ylab qolmaydi. Chunki o'lim hammamizga bor. Ilgari o'lib ketgan kishilarga o'xshash biz o'lib ketamiz. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom degandek inson ikki turlik bo'ladi. Birisi g'am bilan yashaydi. Oxirat g'ami bilan yashaydi. Alloh taolo yuklagan millatning g'ami bilan mas'uliyatli yashaydi. Yana birisi bo'lsa, unda mas'uliyatdan beparvo holda yashaydi. Bir kishi o'zini ham o'ylab yashaydi. Bu kishi bo'lsa, o'zini halok qilgan kishi bo'ladi. Hadisimiz mana shu yerda oxirlashdi. Alloh subhanahu va taolo bizni mana shu hadislarga amal qilishni nasib qilsin. Alloh subhanahu va taolo hammamizga bu darsimiz manfaatli qilib bersin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Ümmetim dep yığılgan Muhammedur